O'zini tan narxidan ham arzon narxga mana shu ko'rib turgan stol uchun to'liq набор inglarni sizlar bor yo'g'i 48 dollaru 9 sent evaziga, ya'ni so'mda 590 ming so'm evaziga Chinnichi do'konidan xarid qilishinglar mumkin. Do'konimizda yil yakuniy aksiyalari start oldi. Bu aksiyamizni nomi "Bizda faqat mijozlar yutadi" aksiyasi bo'ladi. Nafaqat mijozlar yutadi, olgan odam duo qilib ishlatadi bu набор larimizni. Qaranglar, набор imizni ichida nima bor? 12 ta piyli, 12 ta kosa, 12 ta oltili tarelka, 12 ta yettili tarelka, 6 ta salat, 4 ta avval, 2 ta choynak. Eng qiziq ma'lumotni aytaman, mana shu choynak набор imizni ichida bor yo'g'i 9 ming so'm evaziga kirib ketadi. 9 ming so'mga nima beradi? Balki 9 mingdan arzon kirib ketadi. Sifatlari juda ham zo'r. Mana bularni qarang, zarlari qanaqa yaltirashiga. Zarlariga har doimgidek Chinnichi do'koni kafolat beradi. Uncha muncha do'kon eng arzon mahsulotiga ham garantiya bera olmagan vaqtda biza bu chinnalarimizga bemalol garantiya beramiz. Sifat uyaltirib qo'ymaydi. И zavodini ham qo'rqmasdan ko'rsatamiz. Amara brendiniki bo'ladi. Boshqa joydan, любой joydan narxini solishtirasizlar, aniq bilaman, bunaqa narxga topolmaysizlar. Nimaga? Chunki biz ziyoniga tarqatyapmiz, ochig'ini aytaman. Bu aksiyamizga mana shu mahsulotlarni qo'shishimizdan sabab keyingi videolarda Bagima набор, Fujir набор, Martini, jamiki chinniga taalluqli набор larimizni hammasini aksiyaga, xudo xohlasa, qo'yamiz. Bizdan uzoqlashmanglar, Chinnichi profiliga obuna bo'lib qo'yinglar.